Assalomu alaykum ayjon. Oyi, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom qizim. Darslaringni qilayotganmiding? Ha. Mayli, bora qol, darslaringni qil. Xo'p. Sarvinoz. Assalomu alaykum dadajon. Voy, meni qizim. Yaxshi o'tiribsanmi? Ha. Tuzumisan? Yaxshi. Dadajon, oyijonim keldilar. Juda ham yaxshi-ku. Qanalar? Dadajon, oyijonim negadir xafalar. Xonalariga kirib ketdilar. Shunaqa degin. Xo'p. Siz ichkariga kirib, choy-poy ichib turing. Hozir kirib tayyorlab beraman. O'tiraver. Assalomu alaykum adasi. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Yaxshi kelib qoldingizmi? O'zing yaxshi keldingmi? Kayfiyating yo'q. Bugun ishxonamizda ish qisqartirish bo'ldi. Ko'pchiligimiz ishdan olib tashadi. Endi qayerda ishlayman? Hayronman. Seni qara. Shuni o'ylab o'tiribsanmi? Shu arzimagan narsani o'ylab xafa bo'lyapsanmi? Ha? Menga qara. Rizq o'zidan. Hammasi o'tib ketadi. Bir gap bo'lar. Mana qora qozonimiz qaynab turgan bo'lsa. Ha? Uning ustiga men bo'lsam. Yaxshi ham borsiz dadasi. Menga qara. Bugun choyxonam bor ekan. Sizlar o'zingizlar bemalol, o'zingizlarga yetarli ovqat qilib yeb o'tiringlar, xo'p? Xo'p. Oyijon, ertaga majlis ekan. Sizga aytish esimdan chiqibdi. Borasizmi? Ko'ramiz qizim. Ertaga gapim bor. Agar ulgursam, boraman. Bo'lmasa, ustozingga telefon qilib qo'yaman, xo'p? Maylimi? Xo'p. Sen darslaringni tez-tez tugatganda keyin yotib uxla. Xo'p. Tinchlikmikan? Dadangni telefonga javob bermaydigan odatlari yo'q edi. Alo? Adajonisi, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi onasi? Men biroz mashinada kira qilaman. Shunga sal kechga qolaman. Xavotir olmang. Xo'p, adasi, charchamang. Xo'p. Yaxshi ishlang. Bechora Sanjar ekam. Men ham tezroq birorta ish topib ishlashim kerak. Oyijon, bugun dadajonim kech kelar ekanlar. Xavotir olib o'tir men.
Hey kızım ey, şunu vahliyorak etmiysem mi? Havadır olup adayını bezotta kılıp telefon kıp oturupman. Keçirin hocam. Mayli, derslerin tügettin mi? Hem. Vahliyorak yatıp uklagin hop? Hop. Meni baribir atajonning kelmaguncha ko'zimga uyqu kelmaydi. Yaxshi dam ol. Xo'p. Opa. Men birorta ish topib ishlashim kerak. Sanjar akam tunu kun ishlab ro'zg'or boqaman deb tinmayaptilar. Har tugul ularga sal yordam bo'larmidi? Ishlasa nima qildi? Erkak kishi bo'lgandan keyin ishlaydi. Oilada erkak kishining mas'uliyati bo'ladi. Biroz dam ol. Ishim bo'lib qoladi. Shunaqa deymiz-ku, opa, lekin bolani o'qish puli bor, ro'zg'or bor, gaz, svet, chiroq, hamma narsaga pul kerak. Hozirgi kunda bolaga yaxshi yedirib ichirmasangiz, immuniteti tushib ketadimi? Sanjiraka bilan baravar ishlamasam ham, har nal men ishlab topganim ro'zg'orni bir chetini aldab turarmidi? Shu, ish deb opa singil, amakivachalarimizni, hamma qarindosh urug'larning gapiga ham qo'shilmay qolding. Menga qara. Ertagi sohibaning gapi. Qaysidir kafeda qiladi. Hamma o'z cho'ntigidan ovqatlanadi. Uyda dimiqib o'tirmasdan gapga bor. Ko'ramiz. Sanjar akamdan so'rab ko'ray. Ruxsat bersalar boraman. Yana Sanjar aka deydi bu qiz. Bir kun o'zing uchun ham yashab baraka top ko'r. Xo'p opa, albatta boraman. Harakat qilaman borishga. Albatta boraman. Shunaqa bo'lsin. Mayli. Men bora qolay. Madinada xabar olay. Kecha ismalatdi. Hey opa, to'xtang. Ovqatim tayyor bo'ldi. Mastava qilgandim. Ichib keting. Mayli, suvsiz-suza qol. Bo'ldiz. Hozir. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi kelib oldingizmi? Choy qo'y. Xo'p. Sen ham uxlayvermabsan-da. Kechagunicha ko'zimga uyqu kelmadi-da dadasi. Shunaqami? Ichib turing, hoziroq qo'sib keling. Xo'p. Qo'lingizni o'ynatib osh qilibsiz-da. Shirin chiqibdimi? Sanjar aka. Ertaga amakivachalarimiz bilan gapimiz bor ekan. Men bormayotganimga ham ancha bo'ldi. Shu uyda o'tirib zerikib ketdim. Borib kelsa maylimi? Menga qara. Sen bechara uyda o'tirib zerikding-a? Ishlamayapsan, a? Ha. Uy ishlarida. Kirchir degandi, bola chaqa degandi. Aylanib kelaman-da dadasi. Ha, bo'pti. Boraqo. Faqat bitta shart. Kechga qolmasdan uyga kelasan. Xo'p. Qizing yana sansiz ko'chada daydib yurmasin, xo'pmi? Xo'p. Aytgancha. Mana bu pullarni olib, sefga solib qo'ygin. Xo'pmi? Mashinani xunari ham chiqib qoldi.
Har iki kunda ustaxonaga kiraverib, topgan pulimni ustaga beraversam, ertaga men emas, u ustalar yangi mashina haydaydi-ku. Tezroq yig'ib-yig'ib yangi mashina olmasammi? Xudo xolasa-da jonisi. Hali shunaqangi zo'r mashinalar minasiz. Jiplarda yurasiz, jiplarda. Ha, aytganing kelsin. Qaniydi shu qaynana qaynatam tri bo'lganadami? Qiynalmasmidim? Hazilingiz qursin. Siz ovqatingizni yeb turing, men oshxonada ishlarim bor. Hazillashdi. Amakimning qizlari juda chiroyli kiyingan ekan. Ana bu Dilbar bir ahvol bo'lib yurardi. Hozir esa soyasiga odam havasi keladi-ya. Bo'yniga qo'sha-qo'sha zanjirlar, barmoqlarida qo'sha-qo'sha uzuklar bor. Eh, men ham bolam chaqam, ishim deb yurib, o'zimga hech ham qaramay qo'yibman. Ertaga zanjir akamni pullaridan olib, o'zimga ko'ylak olsammikin? Yana chiroyli tufli ham olardim. Sanjir akam pulni so'rasalar, do'konga oziq-ovqatga ishlatdim deyman. Indamaydilar. Ha, shunday qilaman. Chiroyligini. Haligi tufli bilan ko'ylakni olsam, ikkalasi 1 milliondan osharkan. Olaman. Sanjar akamga biror narsani bahona qilarman. Indamaydilar. Sanjar akam kech qoldilarmi? Birorta klientlari chiqqan turdi. Men buni chiroyliligini, buni kiyib chiqsam bo'lmi? Dahshat. Dugonalarim kuyib ketadi. Vaqtam alla mahal bo'pti-ku. Yo'lda odam chiqsa ketarman. Yaxshi dam oldinglarmi? Choy doni dadasi. Rahmat. Aytgancha. Mana bu pulni olib, kechagi pulga qo'shib qo'ydim. Xo'p. Ertaga dadamga berib kelaman. Qishloqda menga 10 tacha qo'y olib, boqib bermoqchilar. Bu yoqda qizimiz katta bo'lyapti. Ha? Biror korimizga yarab qolar. Yaxshi o'ylayapsiz dadasi. Xo'p. Olmamalardan olgan. Xo'p dadasi. Xullas, ertaga ham emas. Birgalashib qishloqqa ketamiz. Xo'p. Qishloqqa borib kelamiz. Osinch qizim? Ha, ertaga qishloqqa borish rejada yo'q edi-ku dadasi.
Agar ertaga qishloqqa boradigan bo'lsak, do'konga tushib, sizga, o'zimga, bolaga kiyim olib kelaman. Nima dedi? Esin joydami? Bu yerda men 10 ta qo'yni pulini to'la qila olmayapman-ku, sen bitta qo'yningni gapiryapsan. Ana shkaf to'la kiyim. O'shalarni bittasini olib kiysang hech narsa qilmaydi. Yo nima borganda birontasi bizni ustimizdan kuladimi? Yoki dadam, qishloqda bizni uyiga kiritmaydimi? Hech qanaqa do'kon pokon yo'q, yig'ishtir bunaqa gaplaringni. Do'konmush. Dadasi? Nima dadasi? Har holda shaharli degan nomimiz bor. Yo, tovba. Chiroyli bo'lib kiyinib borsak, osillarim ham bizga havas kelsin deyman-da. Menga qara. Ke o'sha osillaringni senga umuman havas kelmay qo'ya qolsin, xo'p? San boshqa narsani gapirgin. Men ular bilan poyga o'ynayman. Chiroyli kiyinib borishim kerak degan. Xullas menga qara. Mana tayyor gaz, pech bor. Chiroylikkina somsa qilasan. Ha? Bir to'g'ira bo'lsin. Men kelishimda chiroylikkina shirinlik olib kelaman. Ha? Mana bu shaharliklarga o'xshab borib kelamiz. Tushunarlimi? Qizim, choyini ich tez-tez, maktabga borishing kerak. O'zim sizni mashinada tashlab qo'yaman, xo'p? Oy, somsa qilarlar, ertaga mazza qilib qishloqqa ketamiz. Bo'laqa, choyini ich. Ha? Turaqo, ketdik. Yuraqo. Yuraqo, qizim, ketdik. Bo'l. Rahmat. Albatta yana buyurtma qilaman. Rangi ham chiroyli ekan. Ikki million pul ketsa ketibdi. Shunaqa zo'r narsalar oldim. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Uydamisan? Ha, uydaman. Tinchlikmi, opa? Keyinib tayyor bo'lib tur. Men boryapman. Bitta joyga o'tib kelaman. Hop, hop, opa. Mana bunisini qara. Voy, chiroyli ekan. Ma'mur sen. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum. Kelinglar. Ma'mur, qaysi yoqdi? Mana bunisi. Hammasi yoqdi, opa. Kichkina-ku. Nima qilasan, kattarog'ini olgin. Qo'lingda yaltillab turadi. Bu yoqda ham bor ekan, qarachi. Voy, mana. Voy, ikkalamiz ham bittada. Mana shuni bering. Bu nima? Nech pul? Mana. Qara. Taqib ko'rchi. Nech pul? 2,300,000 bo'lyapti. 2,300,000? Barmog'iga juda ham chiroyli turdi. Yarashdi. Ol. Tilla barro tilla. Bir kun. Birorta koringa yaraydi-da. Oy, opa. Jonda bo'lardim-u, menda bunaqa pul yo'di. Menda bor. Olsam berib turaman. Uyga borganingdan keyin berasan. Ol, mashina tak tak tak. Ol mashina. Opa. Uyda pul bor. Faqat u sanjir akamlarning puli.
Hozir bilasiz, faqat ular ishlayaptilar. Hozir bunaqa taqinchoq ola olmayman. Arzimagan 200 dollar turadi. Ol mashinani. İşlese farzantlar uchun ishlaydi. Namuncha ering yonini olmasang. Ol qara, chiroyli turibdi. To'g'ri aytasiz. Men bir tili uzuk taqsam taqibman-da. Ol. Sanjar akam so'rasalar, tila taqincha oldim deyman. Yana sanjar akam deysan-a? Osiyo o'zing uchun oilang uchun olasan-da, namuncha? Voy toba. Jonimga tegib ketdi sanjar aka, sanjar aka deyishlaring. Opa, qarang, bu uzuk juda ham yoqdi. Yoqqan bo'lsa olgin-da. Sanjar aka urushib bersalar nima qilaman? Voy toba. Yana chiqib ketishim kerak. Haliga bir yo'l uchun bor, mujozim. Shuni manziliga yetkazib qo'yishim kerak. Dada jonisi, tinmay ishlayapsiz. Tani joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Ha. Ishlab biroz pul yig'ay deyman-da. Kamchiliklarni to'ldirsak. Mana bu uylarni ham biroz ta'mirlasak. Kamkoslarini to'ldirsak. Pullarimiz ro'zg'origa ketyapti. Eng muhimi, dadamni pullarini qilib berdik. Ha. Yomon bo'lmadik. Ha, aytgancha senga mana bu pullarni olib qo'y. Ana bu pullarga qo'shib qo'yasan. O'zi yig'ilib qoldimi? Ana qilsang, olib chiqsang, bir hisob kitob qilib, bir-birini gulini guliga qilib taxlab, birga taxlar edik, ha? Haliki adasi, sizni anu mijozingiz kutayotgandi-ku? Kallam qursin. Ovqat yeb ketasizmi? Yo'q. Shuna tashab, keyin bemalol ovqat yeyman, xo'p? Xo'p. Xudoga shukr. Assalomu alaykum, opa. Yaxshimisiz? Ha, tinchlikmi? Nega chaqirding? Opa. Menga 500 dollar topib berib turing, berib turing. Nima? Ertaga Sanjar aka ham ishlab topgan pullarini so'raydi. Nima deb javob beraman? Menda 500 qayerdan singlim? Kecha hamma pullarni jiyaning olib ketdi. Mashinasiga to'lab qo'ygan ekan. Opa. U bu kimdan bo'lsa ham topib bering, jon opa. Sanjar aka ham pullarini ishlatib qo'yganimni bilsalar qattiq ranjiydilar. Uyda yana g'avg'o bo'lmasin, jon opa. Nimadir qilib bering, iltimos. Hozir men senga qayerdan pul topib beraman? Ana, Farhoddan so'ramadingmi? Unda doim pul bo'ladi. Voy, Farhod akamda pul bo'lmasa kerak. Nimaga? Ha, o'tgan kuni oyimni kasalxonaga yotqizdilar. Kamiga endi hozir dam olishga jo'natdilar. Tinmay oyimga rasxod qiladilar. Onasi bo'lganiga qiladi-da. Qolaversa ana,
Hayhotda hovlida yashayapti. Onasini ham xizmatini qiladi. Kerak bo'lsa, opa singillarni ham xizmatini qiladi. Menga qara. Agar mubodo Sanjar pullar so'rab qolsa, g'odda yeb turaver. Xo'pmi? Menga qara. Bunaqa qo'rqoq bo'lmagin. Bunaqada ering bor-ku, ustiga eshi bo'lib minib oladi. Sal bundoq g'ordi bo'lsang-chi? Gapirsa sen ham gapir. Tiling bormi? Bor. Vaqtida ishlading. Hamma pullarning hammasini Sanjarga berding. Yo menga berdingmi? Yoki oyimga bor berdingmi? Nima qilding? A? Sanjar oldi. Xo'p, opa, xo'p. Siz yana bir surishtiring. Zo'ru bu kimdan chiqib qolsa, opa. Mayli, surishtiraman qo'rqoq. Bo'pti, men shoshib turdim. Ey. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, nima xizmat? Men bu tillarni sotmoqchi edim. Xo'p. Yaqinda o'zingizdan oldim. Ha, esladim. Xo'p, mana bu yerlarda ozgina qirilgan joylar bor ekan. Mayli, o'zining narxida olib qolaman. Yana sal qimmatroq olib qololmaysizmi? Pul zarilidi. Yo'q, iloji yo'q. Xohlasangiz shu narxda olib qolaman. Yo, mayli, olib qola qoling. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Yana 300 yetmayapti. Yana 300 dollar topsam, joy yo'qib qo'yaman. O'zim men ahmoqman. Opamni gapiga kirgan men ahmoqman. Qayerdan ham ularning gapiga kirdim a? Tinch oilam, notinch qildim a? Xo'sh. Yomon emas. Bu bilan uydagi pullarni qo'shsam 3000 dollar bo'lar ekan. Ha, yana biroz ishlasam yangi mashina olaman. Ha. Yangi barbar yangida. Keyin erkin nafas olaman. Ha, aytgancha uyni ham bu yer bu yerini qarab qo'yishim kerak. O, soat 12 dan ham oshibdi-ku. Yana bir soat ishlay. Qanna ro'zg'orga yordam bo'ladi. Assalomu alaykum. Salom. O'rtajon. Yaxshimisan? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Ishlaring? Oilang yaxshimi? Rahmat. Xudoga shukr. Bormisan, begonajon? Yo'q bo'lib ketding-ku. Ishlayapsanmi?
Yok, men hazır işlemeyapman. Sağlıkların yaxşı. Nima yangiliklar? Yaxşı yuribsanmi? İşge bormayapsanmi? Ha, yuribman. Hozircha uydaman. İşlemeyapman. Hamayli uyumuşlar bilan band tursan-da. Kecha seni sinfdosh qizlar bilan eslagandik. Qizlar yig'ilib gap tashkil qilmoqchi edik. Zo'r-ku? Kimdan boshlayapsizlar gapni? Menimcha Ozodadan shekilli. Dilbar shunaqa deyotgandi. Uni buni qo'ygin, o'zingda nima gaplar? O'rtoqjon, senga bir iltimos bilan qo'ng'iroq qilayotgandim. Ha, bemalol. Nima iltimos ekan? Haligi, agar imkoniyating bo'lsa, menga atiga bir oyga $300 berib tur. Juda ham zarur bo'lib qoldi-da. Jonim bilan berardim, dugonajon. Vohliroq aytmabsan-da, dugonajon. Kechagina Akmal aka mashinaga to'lov qilgandilar. Bo'lmasa berib turgan bo'lardim. Tinchlikmi o'zi? Qachonga kerak edi? Hamayli o'rto. Shu bugunga kerak edi. Mayli, bir amallarmiz. Hamayli. Mayli. Hali senga yana qo'ng'iroq qilarman, xo'p? Faqat xafa bo'lmagin, dugonajon. Yo'q. Xafa emasman. Xo'p, mayli. Bo'pti. Ko'rishamiz, dugonajon. Oyjon, yaxshimisiz? Boshingiz qattiq og'riyaptimi? Dada jonimni chaqiraymi? Kasalxonaga olib boradilar. Yo'q qizim. Dadangni ovora qilma, xo'p. Dadang hozir ishda. Xavotir olmasin, xo'p. Men hozir bir pas yotib o'zimga kelib qolaman. Xo'p. Xo'p. Hozir. Alo. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshiman. Pul topdingmi? Yo'q, topa olmadim. Voy, nega topa olmaysan? Bir gap bo'lar, opa. Xo'p. Mayli, keyin gaplashaylik. Xo'p. Xo'p, mayli. Qizim. Sen oshxonadagi ishlarni qilib tur, xo'p? Men bir pas yotay, keyin chiqaman, xo'p? Bora qol. Dildor? Dildora? Dildora? Bu yerdamisan? Menga qara onasi. Ani yig'ib qo'ygan pullarimizni olib chiqsang. Hozir yaxshi mashina chiqdi. Shuni shatta borib to'lov qilmasam, mashinadan kech qolaman. Bora qol, tez olib chiq. Haligi, dadasi? Shu mashinani sal keyinroq olsak-chi? Bir yo'li kattasini olardingiz. Ha, dadasi? O'zingiz xohlaganidan olardingiz. Keyin haligi qizimizni ham maktabi boshlanib qoladi. Kunlar amisib qoladi. Sal shoshmasiz. Hovlilarga gul ekish kerak hali. Uylarni ta'mirlashimiz kerak. Endi yaxshilab ta'mirlamasak bo'lmaydi-da, dadasi. Qo'shnilarnikidan ham zo'r bo'lib turardi. Shunga sal mashinani keyinroq olaylik. To'xta, bo'ldi, o'zingni bos. Bu quyoshda yuradigan men, meni quyosh urmagan, seni quyosh urib qo'ydimi? O'ylab gapiryapsanmi gapingni? Nima deyapsan? U bolani maktabiga, bu hovlidagi gullarga, darvozani kraskalashinga mashinaning nima aloqasi bor?
Sal shoshmay tursak bo'lardi-da, demoqchiman-da dadasi. Ha, endi sendan so'rayman, shoshaymi, shoshmaymi? Bor pulni olib chiq. Hozir mashinani olib ketib qoladi kimdir. Tura qo. Tövbe kıldım. Yo, maşina olamansam, bolan maytapını... Nime itkadı bu? Ayol kişiye çünü bu miydi, bor ki bulanı? Allah'ız. Uyuyunun mu kılaman? Dillar olib chiqyapsanmi? Dillora! Dildor? Dildora! Dildor chiqyapsanmi? Dildora! Dildor? Dildor! Ey! Dildor! Dildor! Ko'zingni och, Dildor! Nima bo'ldi senga? Dildora! Ey! Dildor! Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ayolingiz masalasida savollarim bor edi. Yuring, ichkarida gaplashamiz. Marhamat. Endi ukajon, sizga aytsam, ayolingiz qattiq asabiylashgan. Bunaqa qattiq siqilish oqibatida bosh miyaga qon qo'yish ehtimoli bor. Tushunarli. Yaxshi miyasiga qon qo'yilmabdi. Lekin hayronman. Uyda hech qanaqa asabiylashishga o'rin yo'q. Tushunarli. Hozir men sizga dori yozib beraman. Mana bu dorilarni olib kelasiz. Hammasi joyida bo'ladi. Rahmat. Ayolimni ko'rsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Rahmat. Bemalol. Xonasini bilasizmi? Yaxshi boring. Qimirlama, yotaver. Senga ortiqcha harakat mumkin emas. Ahvoling yaxshimi? Yaxshiman dadasi. Uyga ham ketsak bo'ladi. Menga qara, Dildor. Uyga ketishga shoshma. Yaxshilab tuzalib ol. Tuzalib olsang, keyin ketamiz uyga. Shifokor bilan gaplashdim, hammasini. Haliga shifokor faqat bir narsani aytdi. Nimadandir asabiylashmadingmi? Dildor. Menga rostini ayt. Balkim qo'limdan kelsa yordam beraman. Senga nima bo'lyapti? Ha? Sanjar aka. Men sizni oldingizda yomon ish qilib qo'ydim. Tushunmadim. Men haligi siz bergan pullar bor-ku. O'shani 500 dollarini ishlatib qo'ydim. Topib joyiga qo'yaman deb rosa harakat qildim. Lekin eplolmadim.
Vay. Vay ahmoqqina, vay jinni vay. Shu arzimagan narsaga siqilib yuribsanmi? A? Shu narsani o'zim bilan maslahatlashsin. Men yo'qdirmadim senga. Maslahatlashib ko'rganingda shunaqa og'ir bo'lmasding. Xudo ko'rsatmasin. Hozir menga qon quyilib qolganda, falaj bo'lib qolganingda men nima qilardim? Qizimiz nima qilardi? Ehtidor, pul topiladi. Lekin jon, sog'liq topilmaydi. Rahmat dedingiz. Tushunganingiz uchun rahmat.